بسم الله الرحمن الرحيم. اگر الله سبحانه و تعالی شو دردمگه شفا برسه بلردم قنده یششلگنه هر بر اعزالرم حقن اوتگم بولردم دیب ارزو قلده الله شفا برده بایگه شو کمسن بای بولیو یشاورده. هر بر حیاته انسان özde yok sıfatı, başkalarda bar sıfatını arzu kıladı, özde nimetini iske almazdan, men de bölgen de körsatıp koyardım dedi. Bugün de hut körsatken de hem eş falançı dedi, haletini körsatardı, halas başka nesini körsatmaz, biraderler. Ular, وَمَا نَحْنُ بِمَبْعُوثِينَ biz tırılmayız deyişti. Kıyamet günü bu türfakka eğlenip getirdiğin ceset tırılmaydı deyişti. O kıyamet günü kütarip getirdiğin de, tezeylerini, ahlatlarını kötarıp gitken de hem bu yengil bulardı. Eşek, hayvanlarına yüklengenlerse, hunik bulmasa hem, bari bir menzilge abargenden ki bu narsanı çürülüp unge dem verilede. Ama kıyamet günü kötarıp gitken narsalar o çıraylı narsamaz, o ahlat bugün de kanıydı. O günah, o birge acrelmeydigen günah. Bulup hem onge mutlaka dem verilmeydi, istirahat yok, indi o kütarıp kattıgrak azap keketi yaptı. Allah subhanehu ve teala sizlerini rehber kılıp koygen mali devletilerini nadallarge verip koymayılar, fasad yolu da sarıp kıladigen kişilerge deyip Allah teala mallarını özü kayyim kılıp şunu başkarı uçu bulgen kişiler mumuller ikerliğini beyan kıldı. Aldı sattıdan vazgeçip, tağı taşka çıkıp getip durup dünyanı dost tutmasıymaz o. O nerse dünyaya araylaşmasından durup dünyanı dost tutmaya yürüyüşlüğünden asan nerse yok. İnsan pazarda aldı sattıda şeriatke muvafık, haramdan pul keliyetken olsa vazgeçerleşlik, savda kılıp durgen vaktide aldı sattını üstü de dünyanı dost tutmasından haram nerseden vazgeçişlik, hakiki zahidlik dediler. Dünyanı dost tutmaslık bayda bilinadi. Dünyanı dost tutmaslık terk-i dünya kılıp bir çekige çıkışlığı da bilinmeydi. Şeriat hükümlerini kılmayı yürgen adamlarga hayvan deyip kitap kılıngen de gazaplengeller bir bilip koysun şuna seni. Ya leyteni küntü turaba dedi. Kaniydi turba kop gitkenimde. Eşeğler katarı da turba kop gitkenimde kaniydi dedi. بل بدا لهم ما كانوا يخفون من قبل ولو ردوا لعادوا لما نهوا عنه وإنهم لكاذبون. الله سبحانه وتعالى ularning bu sözünü yolg'onligini ham bayon qilyapti. Ularga ilgari bekitib yurgan narsalari ularga zohir bo'ldi. Ular bu haqiqatni bekitib yurishardi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning haq ekanligini bilishardi. Ular ilgari bekitib yurgan narsalari bularga ko'rindi. Agar dunyoga mabodo bir qaytarilishganda ham ilgariga hayotda dunyoda bir tiriltirilganda ham bular hayotda qaytarilingan narsalarini yana qaytishgan bo'lardi. Ular ilgariga shu mushriklik holatda yashashgan bo'lardi. Ular bu da'volarda yolg'onchidir. Haqiqatda inson juda ko'p holatda bir narsalarni da'vo qiladi-yu Alloh subhanahu va taolo uni hayotda shu orzu qilgan holatiga qaytarganda u da'vosida mutlaqo turmaydi. Inson bir qattiq kasallikka duchor bo'ladi. Duchor bo'lib, agar Alloh subhanahu va taolo shu dardimga shifo bersa, bilardim qanday yashashlikni, har bir a'zolarimni haqqini o'tagan bo'lardim deb orzu qiladi. Alloh shifo beradi. Boyagi shu kimsan boy bo'lib yashaveradi. Boshqa bu o'zgarmaydi. Ilgariga holatida bo'ladi. Moli dunyosiga bir talon taroj qilingandan keyin, agar moli dunyoyimni yaxshi yo'llarga sarf qilmasam, bu moli dunyoyim qaytib kelganda bir odamlarga qanday din yo'lida sarf qilishlikni o'rgatib qo'ygan bo'lardim deydi. Alloh subhanahu va taolo son-sanoqsiz odamlarning bu orzularini qaytarib dunyoda beradi. Lekin ilgariga
şu palancı bolib yaşavuradı, men ahd kılgan edim de, birar merte eslemeydi. İnsan cüde köp narsani, yaşı ötüp kalgan kişiler, bir yaşlıgım kayıtıp köp kosa, bir kandey bir yaşaşlıgını örgatıp koyardım deydi. O yaşlıgını kayıtıp gelişlıgını arzu kımasın, şu hayatının kegencayden özünü onlaşlıkki hareket kılavursun, mabada yaşlıgı kayıtıp köp kosa hem ilgerigi şu haletiden özgermegen bolardı. Her bir hayatta insan özde yok sıfatlı, başkaları de bor sıfatını arzu kıladı, özde nimetini iske almazdan, men de bölgende körsatıp koyardım dedi. Bugün de hud körsatken de hem eş palancı deki haletini körsatardı, halas başka nerseni körsatmazdı biraderler. Şunun için o nerse mutlaka bir kizip bir yalgan gel bu. İnsan özüdeki nimetlerini kadirlemeydi. Mana bu holatni ham Alloh subhanahu va taolo dunyoda azobni ko'rganda qaniydi bir hayot qaytib kelganda men bir bunday holatimni o'nglagan bo'lardim deganlarni Alloh subhanahu va taolo va innahum lakazibun ularni yolg'onchiligida shak shubha yo'q deydi. Haqiqatda ham o'zingizni hayotingizda bir tajriba qilib ko'ring. Agar mana shuncha mol davlat topib olsam, shariat ilmlarini o'qib, boshqa dunyoga harakat qilmasdan shu narsani ilimni egallagan bo'lardim deydi. Shu dunyoni topasiz, undan keyin ozmoz harakat qilib turgan shariat ilmlari ham yo'q bo'ladida, shun bilan siz boshqa tarafga qarab harakatingizni burvorasiz. Bu narsa har bir kishi o'zining hayotidagi tajribalarini sanab tursa, bu son sanoqsiz misollar bor. Bu hamma ojiz kishilarning mutlaqo qilmaydigan kishilarning orzusi deb atasi xato bo'lmaydi. Va qalu in hiya illa hayatuna dunya va ma nahnu bimab'usin. Ular shu hayoti dunyodan boshqa narsa yo'q deb aytishdi hayotda. Hayot deganini ma'nosi shu ko'rinib turgan hayot, yemoq, ichmoq, jinsiy aloqa qilmoq, shu tahoratxonaga borish, bundan boshqa hayot yo'q deydi. Hozirgi eng oxiratga unamagan ziyoli tabaqalarning ham fikri bundan ortiq emas birodarlar. Hayot nima degan narsani shundan boshqa ma'nosini tushunmaydi. Bu ma'no faqat bir hayvonning o'ziga xos bo'lgan ma'nodir. Bu inson tushunadigan ma'no emas bu. Alloh subhanahu va taolo insonni mukarram qilib yaratdi. Uning tasavvuriga hayoti dunyodan keyin abadiy hayotiki bu ko'rinib turgan hayot u hayotning uzunligiga nisbatan bir soatdek deb e'tibor qilinadigan uzun dunyo borligini insonga bildirdi. Ular va ma nahnu bimab'usin biz tirilmaymiz deydi. Qiyomat kuni bu turpoqqa aylanib ketadigan jasad tirilmaydi deydi. Walau taro iz buqifu ala robbihim agar shunday da'vo qilgan hayot shu hayoti dunyogina deb aytgan kishilarni Rabbilarini hukmiga to'xtatib qo'yilgan holatni bir ko'rganingizda edi ularga Alloh subhanahu va taolo xitob qilib yo Alloh tarafidan bir nido qiluvchi nido qilib alaysa hada bil haqq bu haq emas ekanmi deb xitob qilib turganligini bir ko'rganingizda edi. Mana bu narsa bir kishi mutlaqo hech narsa yo'q o'limdan keyin desa yo'q. Shu o'limdan keyin shunday bir hayotdan chiqsa-ki, bu yashi uzun deb, faqat shu hayoti dunyo deb atalgan hayot u uzun hayotga nisbatan bir soatdek bo'lgan uzun hayotni oldidan chiqib qolsa, unda tamomiy azobdan boshqa narsa yo'q bo'lsa unga bu yana unga xitob qilinib bu haq masakami deb turilsa uning butun tamomiy achinarlik bir holatini har qanday tasavvur qilishingiz mumkin. Alloh subhanahu va taolo bu oyatda ham lavni javobini keltirmayapti. Bu haq masakami degan xitobga bala va robbina bu haq ekan. Rabbimizga qasam deb birinchi marta Rabbini og'ziga oladi.
bu vaqtda Rabb taologa iqror bo'lish foyda beradimi? Qala fazukul azaba bima kuntum takfurun. Kofir bo'lganligingizlar sababli azobni tatinglar bo'lmasa haq bo'lsa deyiladi. Qad khasira alladhina kazzabu bi liqa'i Allah hatta idha ja'atuhum as-sa'atu baghtatan qalu ya hasratana ala ma farratna fiha wa hum yahmiluna awzarahum ala zuhurihim ala sa'a ma yazirun. Alloh bilan ro'baro' bo'lishlikni yolg'on deganlar juda ham ziyonkor bo'ldi. Bu ziyonkor bo'lishganliklarida shak shubha yo'qdir. Alloh bilan ro'baro' bo'lishlikni yolg'on deganlar haqiqiy ziyonkorlardir. Chunki hayotidagi hamma ishni shu hayoti dunyo deb ish qilgan bo'ladi. Oxiratdagi holatni esga olmaydi. Alloh bilan ro'baro' bo'lishlikni esga olmaydi. Alloh bilan ro'baro bo'lgan vaqtda hamma qilgan ishi ziyonli ekanligini biladi. Hatto qiyomat ularga to'satdan kelgan vaqtda ular hasrat qilib dod faryod qilishadiki, o'zlarining hayotdagi suskashlik qilgan narsalarga alama farratna fiha. Dunyodagi suskashlik qilib Allohning hukmlarini qilmaganligiga hasrat aytishadi. Va hum yahmiluna awzarahum ala zuhurihim. Gunohlarini yelkalariga, orqalariga, zuhur orqalariga ko'targan holatlarda Alloh subhanahu va taoloning huzurida hasrat faryod bilan mahsharga kelishadi. Ala sa'ama yazirun. Ular qilgan gunohlar, ular ko'targan narsalar qanday bir xunuk narsalar. Hayvonlar, xor hayvonlarga insonlar o'zlarida hayotdagi axlatlarni yuklashadi. Hayvonlar to'rt oyoqli bo'lganligi uchun ularning yelkalaridagi bo'lgan axlatlar ham xunuk ko'rinmaydi. Ammo insonning orqasiga u ikki oyoqlik maxluq bo'lganligi uchun mabodo bir chiroyli narsani ham og'ir narsani, eng go'zal narsani insonning orqasiga ko'tartirib qo'yilsa, hayotdagi eng chiroyli narsa bo'lishligiga qaramasdan inson og'ir bo'lganligi uchun xunuk bir holat bilan yuradi. Chunki u to'rt oyoqli emasdi. U bir yukning og'irligidan egiladida nihoyatda bir xunuk bir holatga tushadi, agarchi ko'targan narsasi chiroyli bo'lsa ham. U qiyomat kuni ko'tarib ketayotganda tezaylarni, axlatlarni ko'tarib ketganda ham bu yengil bo'lardi. Eshak hayvonlarga yuklangan narsa xunuk bo'lmasa ham baribir bir manzilga olib borgandan keyin bu narsani tushirilib unga dam beriladi. Ammo qiyomat kuni ko'tarib ketayotgan narsalar u chiroyli narsa emas, u axlat bo'lganda qaniydi? U gunoh. U birga ajralmaydigan gunoh bo'lib ham unga mutlaqo dam berilmaydi. Istirohat yo'q, endi u ko'tarib qattiqroq azobga ketyapti. Alloh subhanahu va taolo mana bu holatni ifodalab hasrat dod faryod bilan ketyapti. Eshak yukini ko'tarib ketayotgan vaqtida hasrat bilan faryod bilan ketmaydi. U eshakda ketayotgan yuklar har qanday xunuk bo'lishligidan qat'iy nazar baribir xunuk ko'rinmaydi. Chunki u istirohatga boradi. Yukni tushirganishlikni umidi bor. Undan tashqari u eshak u. U engishib to'rt oyoq bilan yurgan narsa. Ammo insonga axlatdan ham zararli bo'lgan gunohlarini yuklatib qo'yilgan, faryod chekib ketayotganligi, u bo'lib ham shu gunohlarning sababli, orqasiga yopishgan gunohlar sababli azobga ketayotganligini his qilib ko'z oldingizga keltirsangiz, ala sa'ama yazirun. Bular ko'targan narsalar qanday bir yomon narsalar. Va mal hayotud dunyo illa la'ibun va lahv. وللدار الآخرة خير للذين يتقون أفلا تعقلون. حياة الدنيا وين كل جدا بشكنا سماس. يعني حياة الدنيا إنسانين أساسي مهم نرسس بالمسلكي كريك. حياة الدنيا تكشرب قرسيز أولوغ ياشتكي كشلردن سورسيز كوب نرسلن كرغن كشلردن سورسيز
hayotda nimani ko'rdingiz desa, tortishgan narsalari, janjal qilgan narsalari, hayotdagi g'azab qilgan narsalari, xursand bo'lgan narsalarini bir tekshirib ko'rsa, o'zi ham bir o'yin kulgidan boshqa narsa emas ekanligini yaxshiroq anglaydi. Agar bu qilgan amallar oxirat uchun bo'lgan amallar bo'lmasa. Bu oyatdan kelib chiqmaydiki, hayoti dunyo bu e'tiborsiz narsa degan narsa kelib chiqmaydi. Islom tasavvurida ad-dunyo mazra'atun lil oxira. Dunyo oxiratning ekinzoridir deyilgan. Shu dunyo bilan oxiratdagi saodatga erishishlik ham mumkin, shu dunyo bilan oxiratdagi shaqovat, badbaxtlikka ham erishishlik mumkin. Lekin islom dunyo qarashida hayoti dunyo asosiy muhim narsa deb e'tibor qilinmaydi. Hayoti dunyo oxiratga o'tadigan bir ko'prik deb e'tibor qilinadi. Alloh subhanahu va taolo hayoti dunyodagi tayyibot, shirinliklar, lazzatlardan foydalanishlikka, yeyishlikka buyurdi. Va hatto hayoti dunyoning tayyibotlari, lazzatlari, ziynatini harom qilgan odamga tashdid bilan "Qul man harrama ziynatallohi allati akhraja li'ibadihi wat-tayyibati minar rizq" deb xitob qildi. Dunyo Alloh subhanahu va taolo dunyoga yer kurrasiga insonni xalifa qildi. Bu yer kurrasini fasoddan saqlashlik uchun o'zi manhaj jo'natdi. Bu manhajni barpo qilishlikka insonni mukallaf bo'ldi. Inson shun bilan Allohning xalifasi bo'ldi. Yer kurrasidagi hamma o'tgan payg'ambarlar shu fasodni yo'qotishlik uchun jihad qilishdilar. Ular hayoti dunyoda Allohning manhajini barpo qilishlik uchun harakat qilishdilar. Dunyo Allohning manhaji bilangina obod bo'lar edi. Lekin hayoti dunyoning o'zi uchun cheklab hamma narsani shundan boshqa hayot yo'q deb tasavvur qilishlikdan islom man qildi. Bu narsani bunday tushunishlikni o'yin kulgi bir hech qanday bolalarning bir o'yiniga o'xshagan tasavvur deb ko'rsatdi. Bundan biz tushunib qolmasligimiz kerakki, hayoti dunyo o'yin kulgidan boshqa narsa emas deganlikdan hayoti dunyo, moli dunyo islom tasavvurida yomon narsa deyilyapti deb tushunmasligimiz kerak. Qur'oni Karimda moli davlatni Alloh taolo fazl, xayr kalimasilar bilan bu kalimalarni iste'mol qildi. Shu kalimalar shu moli dunyoni insonning qo'lida bo'lishligiga buyurdi, ammo buni qalbiga muhabbatini o'rnashligini, xatarligini bayon qildi. Hattoinki moli davlatni hammasini qayyim boshqaruvchilar, mu'minlar, musulmonlar bo'lishligi kerakligiga istaidu billah va la tu'tu sufaha amwalakum allati ja'alallohu lakum qiyama. Alloh subhanahu va taolo sizlarni rahbar qilib qo'ygan moli davlatingizni nodonlarga berib qo'ymanglar, fasod yo'lida sarf qiladigan kishilarga deb Alloh taolo mollarni o'zi qayyim qilib shuni boshqaruvchi bo'lgan kishilar mu'minlar ekanligini bayon qildi. Va hamda va anfiku mimma ja'alakum mustakhlifina fihi. Alloh sizlarni xalifa qilinib qo'yilgan, sizlarni xalifa qilib qo'yganida shu mollardan sizlar Allohning yo'lida infoq qilinglar deb insonni Allohning yuborgan mollariga xalifa ekanligini bayon qildi. Mana bu oyatlardan biz bilishimiz kerakki, islom tasavvurida moli davlat bu hayoti dunyo yomon narsa degan emas. Bu tasavvur bizga hayoti dunyoning yomon degan tasavvur bular dinsizlar tarafidan o'zlarining butun hamma nasorolarning ibodatxonalarida hayoti dunyodan voz kechishlikka chaqirgan tasavvurlarning ta'siri ostida nasorolarning dinidagi tasavvurlarni islomga to'ngab gapirishliklardan boshqa narsa emas. Nasorolar haqiqatda ular eng afzal narsani rahboniyat deyishadi. Tog'i toshga tarki dunyo qilib chiqib ketishlikni aytadi. Shun bilan tamomiy hayoti dunyodan voz kechishlikniga ular ulug'lik deb sanashadi. Mana bu tasavvur natijasida islomga ham bu narsani tuhmat qilishgan. Islom dunyo qarashida hayoti dunyo oxiratning ekinzoridir. Hayoti dunyodagi
Ekinzordagi yaxshi holatda yashashlik dunyo saodatiga olib boradi. Oxirat saodatiga olib boradi. Oxirat saodati uchun dunyoda yashashlikdan boshqa yo'l yo'q ekanligini islom bizga bayon qilgan. Mana bu Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning davrlaridagi bo'lgan hayot mana bu narsani isbotini ko'rsatdi. Hatto Imom Azam rahmatullohi alaydan bu kishini taqvolarini bilishib, dunyoni do'st tutmaslik haqida siz bir kitob yozsangiz deganlarda javob berdilarki, men kitobi bayni yozdim u dedilar. Men dunyoni do'st tutmaslik haqida kitob yozdim deganlarda u kitob qaysi? Biz ko'rganimiz yo'q deganlarda kitobi bayni oldi sotdi haqida kitob yozdim u dedilar. U kishini so'zlarini izohini talab qilishganlarda dunyoni do'st tutmaslik oldi sotdi qilib turib do'st tutmaslik dedilar. Oldi sotdidan voz kechib tog'i toshga chiqib ketib turib dunyoni do'st tutmaslik emas u. U narsa dunyoga aralashmasdan turib dunyoni do'st tutmay yurishlikdan oson narsa yo'q. Inson bozorda oldi sotdida shariatga muvofiq haromdan pul kelayotgan bo'lsa voz kechollashlik savdo qilib turgan vaqtida oldi sotdini ustida dunyoni do'st tutmasdan harom narsadan voz kechishlik haqiqiy zohidlik dedilar. Dunyoni do'st tutmaslik bayda bilinadi. Dunyoni do'st tutmaslik tarki dunyo qilib bir chekiga chiqishlikda bilinmaydi. Valaddarul oxiratu khayrul lillazina yattaquna afala ta'qilun. Inson hamma ishini hayoti dunyo asosiga bog'lab qiladi. Bunda bu ziyonkor bo'ladi. Oxirat xonadoni yaxshidir, ammo kimlarga? Lillazina yattaquna, Allohdan qo'rqqanlarga yaxshidir. Allohdan qo'rqmasdan Allohni inkor qilib yashaganlar uchun yaxshi emas. Ular oxiratda o'zlarining hayvonlar bo'lishligini orzu qilishadi. Agar shariatga bo'ysunmay yurgan kishini "Ey hayvon!" desiz, butun vujudi bilan siz bilan jang qiladi. Siz bilan "Meni sen nima uchun hayvon deding?" deb siz bilan jang qiladi. Tamomiy imkoniyati bilan siz bilan jang qilib urushadi. Ammo oxiratga borganda uning yagona orzusi shu hayotda siz bilan jang qilgan shu hayvon eshak bo'lganimda qaniydi deydi. Qaniydi shu sen so'kkan narsa men bo'lib qolganimda unda juda katta bir maxluq bo'lgan bo'lardim deydi. Chunki hisob bermasdan tuproqqa aylanib ketgan bo'lardi. Ömür boyu siz bilan bu so'zga g'azablanib urushib yurgan bo'lsa, u kunda endi yagona orzusiga aylanadi bu hayvon bo'lishlik. Shariat hukmlarini qilmay yurgan odamlarga hayvon deb xitob qilinganda g'azablanganlar bir bilib qo'ysin shu narsani. Ya laytani kuntu turoba deydi. Qani edi turpoq bo'lib ketganimda, eshaklar qatorida turpoq bo'lib ketganimda qani edi deydi. Oxirat yaxshi, lekin kimlarga? Lilladina yattaqun, Allohdan taqvo qilib yashaganlarga. Allohdan taqvo qilib yashaganlar aqlli kishilardir. Chunki har bir ishlarini Alloh subhanahu va taologa ro'baro bo'lishligini hisobga olib turib ishlashgan. Afala ta'qilun, oxiratni hisobga olmaganlar aqlsiz kishilardir. Aqllarini ishlatishmaydimi bular? Subhanahu va taolo bugungi darsimizni ham eshitib amal qiladigan kishilardan qilsin. Alloh subhanahu va taolo gunohlarimizni mag'firat qilsin, ibodatlarimizni Alloh qabul qilsin. Alloh subhanahu va taolo shirkdan o'zi saqlasin. Sallallohu taolo ala xayr xalqihi Muhammad. O'zining mulki bo'lmasa, buni mulki bo'lmagan narsani agar sotib qo'ying demagan bo'lsa, buni sotishlikka hech qanday haqqi yo'q. Bir kishi so'rabdilarki, o'zining mulki bo'lmagan molni sotib, shuni 10% qo'yib sotsa, shu topgan puli halol bo'ladimi deb so'rabdi. O'zining mulki bo'lmagan narsani sotishlikka buni haqqi yo'q. Mol o'tlasa bo'ladimi deb so'rabdi birodarlar. Qabristonda o'sgan ko'katlarni mabodo bir molga berilsa, buni zarari yo'q.
zarari yo'q, buni o'rib tashlanib shunday qilingan bo'lsangiz buni zarari yo'q, lekin molni qabristonga kirgizib olib turib o'tlatishlikda bu xatar, bu endi bu yerlar depsalanib shunday bo'lishligi yaxshi emas. Jumaga kelgan kishilar ham bor ekan, nima bo'lsa ham Alloh subhanahu va taolo o'zim ota-onalarning haqlariga duo qiling deb zal Alloh taolo shariatni barqaror qilsin, iymonlarni hamroh qilsin, Alloh subhanahu va taolo umrlarini uzun qilsin, din islomga xizmat qiladigan qilsin. Va birinchi juma namoziga kelgan kishilarga Alloh taolo muboraklik qilsin bugungi kunlarini va shu e'tiqodatda barqaror bo'lishlikni Alloh nasib qilsin. Alloh subhanahu va taolo din islomga quvvat bersin. Yoshlarga Alloh taolo islom